Yangiyo'l tuman maktabgacha va maktab ta'limi tizimida aynan maktabgacha ta'lim qamrovi ancha yillardan buyon muammoli holat bo'lib keladi. Mana 2025-yilni qaraydigan bo'lsak, Yangiyo'l tumani respublika bo'yicha eng oxirgi o'rinlar qatorida bo'lib, 56% ni tashkil qilgandi qamrov darajasi. 2026-yilni 5 oyini tahlil qiladigan bo'lsak, 18 ta oilaviy bog'chalar ochilishi orqasidan 700 dan ortiq bolachalarimizga bog'cha o'rni yaratildi. Bundan tashqari hozir 18 ga yaqin tadbirkorlarimiz tayyor turibdi. Bitimlarni olgandan so'ng ularda ham qo'shimcha o'rin yaratilishi bilan qamrov darajamiz ko'tarilishiga erishamiz. Mana hozirgi kunda kuni kecha 62.7% ga yetdik. Mana bugun aynan Binokor mahallasida 50 o'rinli oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishi bu 0.3% o'sishini ta'minlab beradi.